Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? 2 kun oldin bir parcha qo'shiq aytgandik. Mendan uzoq ket qayg'u, yaqinlashma endi g'am. Mana shu qo'shiqda bitta ukamiz kuyga solib beribdilar. Eshitib ko'rishinglar mumkin buni ham. Mendan uzoq ket qayg'u, yaqinlashma endi g'am. Yengilsam hasratlarga, bezovta bo'lar onam. Mendan uzoq ket qayg'u, yaqinlashma endi g'am. Agar yoqqan bo'lsa, agar mana shu ukamizga agar murojaat qilsanglar, yo tekst yozib berasizlarmi, yo o'zinglar xirgoyi qilib berasizlarmi, qo'shiqlarni kuyga solib chiroyli qilib beradilar. Bu ukamizni manzillarini albatta qoldiraman. Telegram manzillari описание mizda ko'ra olishingiz mumkin. Rahmat hammaga.